Buqamiz chiqyapti, aka ukalar. Qancha bo'ldi, aka? Narxini bilmaydi ekan. Taksi ekan. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, YouTube ishqibozlari hamda kanalimiz a'zo obunachilari. Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Do'rmoncha bozoridamiz. Olingan, sotilgan mollarning narxlarini qo'ldan kelgancha ma'lumotlar olamiz. Bugungi sanalarimiz 17 mart, haftaning seshanba kuni, 2026 yil. Qo'chqorlarimiz tushyapti, akalar, mana. Sovuq. Qancha bo'ldi, aka? Ha, bo'g'oz ekan, sovliq ekan bular. 10 million so'mdan 20 million bo'ldi. Qancha bo'ldi? Ikkalasi 58 million 500 ming so'm bo'libdi. Rossiyskiy xunochillar. Bo'ylari 1.30 atrofida. Barakasini bersin. Yaxshi mollar ekan. Qancha bo'ldi? 43 oldi. Sho'rboy. 43. Ukamizdan 15 odamsiz. Tog'a. Ha, yana ikkita bor hali. Navbatdagi buqachamiz tushyapti. Qancha bo'ldi? 11 million 300 ming. Qancha bo'ldi? Bular narxlarni bilishmaydi ekan. Sotirlar ekanda. Qancha bo'ldi? 13 million 200 blogimdan. Qalaysiz? Boshda bormi? Aka, qancha bo'ldi? 14 million buqachamiz. Bo'ylari 1.10. 88 bo'ldimi? 9 ga berdingizmi? Ha, Bahrom aka. Zo'r, 9 million bo'ldi. Qancha bo'ldi sovliq? 4 million so'm bo'ldi. Qo'chqor qancha bo'ldi ekan? Qancha bo'ldi qo'chqor? Rost to'lib qoldim. Qancha bo'ldi? Bering bo'lsa adresini olasiz-da. Necha pul bo'ldi bu? 42. 47 bo'libdi. 4 million 700 ming qo'chqorimiz. Sigir qancha bo'ldi ekan endi? Aka, qancha bo'ldi bu? 16 bo'g'ozmi? Necha oylik ekan? Necha oylik bo'g'oz ekan? 16 million bo'libdi bo'g'oz. Qancha bo'ldi, akalar? 14 million so'mdan. Buqalar yaxshi, arzon. Qancha bo'ldi, jiyan? 58 mingdan taroziga bo'libdi. Barakasini bersin. Xunoji qancha bo'ldi? 10 million 500 ming. Bo'ylari 1.10 atrofida. Navbatdagi xunojinimiz qancha bo'ldi? 11? 11? Bahrom aka olibdi. Zo'r. Akalar, navbatdagi bo'g'ozimiz qancha bo'ldi? 40 million bo'g'oz, yaqin ekan tug'ishga. 40 million so'm bo'libdi. Barakasini bersin. Mashalloh. Do'rmoncha mol bozoridamiz, qadrli tomoshabinlar. Qirg'iziston shved buqamiz 31 million so'mga baraka bo'libdi. Barakasini bersin. Zo'r vaqtdi lekin. 31 million so'm. 15 million bo'libdi. 7,5 dan bo'ladimi shunda? 7,5. Ha? 7,5 dan 15 million so'm bo'libdi qo'chqorlar. Zo'r. Yaxshi boqibdi. Xunojinimiz sotildimi, aka? Qancha bo'ldi? 12 million 300 ming so'm bo'libdi. Barakasini bersin. Navbatdagilari. Qanchadan bo'ldi, aka? Narxini aytishmadi. Necha puldan bo'ldi? 22 Abdullajon qarodalar. 11 dan bo'libdi. Zo'r. Xunojinlar. Paroda xunojinlar. Aka, qanchadan bo'ldi bular? 39 million 500 ming. Zo'r, barakasini bersin. Qo'chqor qancha bo'ldi? 4,5 million so'm. Barakasini bersin. Aka, po'sh. Mol bormi? Qancha bo'ldi? 27 million so'm bo'ldi. Barakasini bersin. Bag'dod chorva bozoridamiz. Gibrid buqamiz. Oyog'i og'riq qolibdi ozgina. Qadrli obunachilar, navbatdagi xunojinlarimiz kelyapti. Ha, bular Qanchadan bo'ldi? 17 million 700 ming bo'lgan ikkalasi. Boshida oldigi video katta syomkaga. Qo'sh. Qancha bo'ldi bu? Otabek narxini bilmaydi ekan. Qanchadan bo'ldi aka? Shopirmisizlar? Narxini bilishmaydi ekan, shopir ekan aka ukalarimiz. 21 bo'ldimi? Zo'r, barakasini bersin. 21 million so'm bo'pti. Bo'ylari 120 atrofida. O'zimiz jaydari boqamiz. Bu sovliqlar qanchadan bo'ldi? Bilmasam bu. Narxini bilmaydi ekan. Navbatdagi xunojinimiz qancha bo'ldi? 12,5 million so'm bo'pti. Bo'ylari 110 atrofida. Barakasini bersin. Navbatdagi buqamiz 20 qancha bo'ldi? 20 bo'pti. Bo'ylari ham 120 atrofida. Bag'dod bozoridamiz, qadrdonlar. Navbatdagi sigir narigi tarafga ketib qoldi. Ona bola qo'ylarimiz 7 million bo'pti, bolasi sovliq. Bolasi sovliqmi? Qo'chqor ekan bolasi. Zo'r. Qancha bo'ldi? 3ga 17 million so'm. Jaydarini uvosimiz, bo'ylari 120. Anvar aka qanchadan bo'ldi? 12 million 400 ming so'mdan. Barakalar, barakasini bersin. Mana qo'chqorlar. Tursunal qanchadan bo'ldi? 16 million bo'ldi. Uchalasi ya? Zo'r, 16 million so'm. 20 million 500 mingga 6 oylik bo'g'ozimiz sotilibdi. Barakasini bersin. Bular qanchadan bo'ldi? 4 milliondan. Uchalasi ham 4 million so'mdan bo'libdi sovliqlar. 20 million 500 ming bo'lgan bo'g'ozimiz 6 oylik bo'g'oz edimi? Zo'r. Open budget avjida. 5 million 150 mingdan qo'chqorlarimiz bo'libdi. Barakasini bersin. Rosa tiniq qo'chqorlar ekan a. Mashalloh. O'ta tiniqlari. Navbatdagi buqachamiz 12 million bo'libdi. Bo'ylari 95 atrofida. Jaydar buqamiz. Navbatdagilar ishlayapti. Qancha bo'ldi jiyan? 9. Bunisi Usmonjon 21 million 700 bo'libdi, zo'r. Qo'zi qo'chqor qancha bo'ldi? 3 million 200 ming. Qo'zi sezon boshlandi mana. Zo'r 3 million 32 bo'libdi. Qancha bo'ldi bu? 33. Qo'chqorchami, sovliqmi? Sovliq, sovliq. Zo'r. 21,5 million so'm bo'libdi buqamiz, boqiydigan. O'ta sifat narsa ekan, zo'r. Bo'ylari 1.15 plus 1.20 atrofida. Qinig'idan. Qanchadan bo'ldi aka? Qanchadan bo'ldi? 7300 bo'libdi aka, 7 million 300 ming. 7 million 750 ming so'm bo'libdi. Bola urug'. Arashana? Arashan qo'chqorcha. Necha puldan? 13,5dan. Barakasini bersin xunojinlarimiz. Bo'ylari 1.15 atrofida. 27 million so'm bo'pti. Barakasi. 19 millionga sotishmabdi mana shu xunojinni. Bo'g'oz xunojin. 93lik 974 94 91 aloqaga chiqaverasizlar. Chorni piostra. Chorni piostra. Aloqaga chiqaverasizlar, sotilmabdi. Ishqibozlar, dastlabki xizmatlari bor. Qancha bo'ldi? 17,5 million so'm novvosimiz. Bo'ylari 1.10 atrofida. Zo'r. Navbatdagi buqamiz chiqyapti, akalar. Qancha bo'ldi bu? Necha pul bo'ldi? 59 mingdan taroziga bo'pti buqamiz. Bo'ldi aka? 11,5 bo'pti. Obunachilarimiz bo'ylar 1.10. Juda ariqroq ekanda. Qancha bo'ldi aka? 4 million bo'libdi. Barakasini bersin. Sovliq a? Sovliq 4 million so'm bo'libdi. Mana bozorlarimiz avjida savdolar bo'lyapti akalar. Kasalliklar ham tarqab qoldi shekilli anchagina. Aziz aka nechi pul bo'ldi? Sotmadingizmi? Bunisi qancha bo'pti? 28 million bo'pti. Aloqara buqamiz. Bo'ylari 1.35 atrofida. Navbatdagi qo'chqorimiz ishyapti o'ta sifatidan. Qo'chqorcha. Qancha bo'ldi ustofa? 5 million 400 ming so'm bo'pti. Barakasini bersin. Dumbalari ham chiroyli sifatidan akalar. Chiroyli sifat. Ajoyib. Aka, ha? Qanchadan bo'ldi? Aka 4,5dan bo'ldi, bozor vahshiy arzon bo'lib ketdi. Vahshiy arzon bo'lib ketibdi Durmancha bozori. 4,5dan bo'ldi. Kelaverasizlar uyda bo'ladi. Bo'ldi akalar. Do'rmoncha bozori o'ta arzon bo'ldi. Navbatdagi buqachamiz ishyapti. Qancha bo'ldi aka? 16 million 500 ming so'm. 16,5 bo'pti. O, sifat. Qancha bo'ldi Xunajin? 13 million 300 ming bo'pti. Bunisi 16 million qancha ham bo'lgan edi. Voy, bunisi qancha bo'ldi orqadasi? 16,5 bo'pti. Qancha bo'ldi? 13 million 800 ming so'm. Barakasini bersin. Qancha bo'ldi? 17 million bo'g'oz a? Bo'g'oz. Qani? Ha, kechkiroq bo'g'oz ekan. Mana zo'r ishyapti. Qancha bo'ldi ekan bu? Nechi pul bo'ldi? 17 million so'm. Shvetmi bu? Qanaqa zot bu? Kommentariyada yozib ketasizlar. Angus. Qo'chqorlar qanchadan bo'ldi? Aka? 12,5 bo'ldi. 12,5 million ikkalasi qo'chqorimiz. Barakasini bersin. Xonajinimiz aka nechi pul bo'ldi? O'shib, qancha bo'ldi? 12 million 400 ming kuragi bor ekan. Zo'r. Barakasini bersin. Navbatdagi buqamiz ishyapti aka ukalar. Qancha bo'ldi aka? Narxini bilishmaydi ekan. Bag'dod bozorida. Navbatdagi buqalarimiz 29 million 700 ming so'm bo'libdi buqachalarimiz. Barakasini bersin, Rishtonga sotilibdi. Qo'chqorlar qanchadan bo'ldi? 20 million bo'libdi uchtasi, barakasini bersin. Navbatdagi qo'chqorlarimiz qancha bo'ldi aka? 6 million 200 dan sotmabdi. Navbatdagi buqachalar ekan. Qancha bo'ldi jupi? 12 million so'mdan bo'libdi. Bo'ylari 90 sm, 95 atrofida. Qanchadan bo'ldi aka bular? Nech puldan bo'ldi, shep? 7,5 million so'm bo'libdi. Ikkala mashinasi. Sovliqlar qanchadan bo'ldi? 3 million 200 ming so'mdan bo'libdi sovliqlarimiz. Sotildimi aka? Sotilmabdi. Yoshlaridan so'raganlarga. Ikkovi mana bittasi 8,5, bittasi 7,5. Sotiladimi? Yo'q, olindi bular. Ha, oldingizmi? Qaysi kanallarga tashlayapsizlar? Chorva brend. Zo'r. Ikkalasi ham novvosi ekan, Bag'dod bozorida. Bunisi qancha bo'ldi? 11 million 300 ming so'm bo'libdi, barakasini bersin.